salom bu kun yangiliklari bu kunning eng muhim yangiligi esa ilon maskka oqshom olamida yashaydigan mahluqlarning bosh kerak bo'lib qopti. to'liq hozir ayni hozir men ilon maskdan to'g'ridan to'g'ri reportaj olyapman ayting sizga bu kallalar nima kerak Ha? Men shunchaki uyimga qo'yish uchun biron sababsiz maxluqlarni o'ldirmoqchimisiz axr ular sizga nima qildi xullas kallalarni kim olib kelsa yaxshigina mukofotlayman nima siz qotil qidiryapsizmi yo'q qanaqa qotil men shunchaki ko'ngilni qidiryapman menimcha tugatish vaqti yo. xayr hammaga bu ilon mask deganlari butunlay aqldan olgan shekilli qaysi tentak bunday xavfli ishga borardi qancha zumrat bo'lsa ham tentak bo'lib qolish mumkin nima deb o'ylaysiz nega mana bu yerda oynalar o'rniga taxta turibdi hozir sizlarga ko'rsataman qani boltam mana qaranglar yaxshilab qaranglar ko'ryapsizlarmi yoki kattaroq qilib ko'rsataymi mayli tashqariga chiqib ham ko'rsataman bu qishloqni. qishloqqaorgnganmi deymanda yana buni uyni yesa bo'ladi qanday oh, mazza mazza ey yuqori yanama socofat men bilasam bu o'yini qancha payt qurdim ozgina yedim-ku, sezilmaydi ham qara ha qishloqdagi hamma bittadan yeb ko'rsa uyib qolmaydi qishloqqa qara tashqaridan umuman sezilmayapti farqi ham yo'q qani bitta uyingni ham bir ko'ray nimalar qo'yibsan qanaqa narsalar qo'ygansan sandiqni qara hammasini yana pushtirang qilishga harakat qildingmi sandiging nega ochiq oh bu yerda sovg'a ham bor ekan ochib ko'raylikchi mana tort tushdi işte, keyin almashtirib qo'yamiz shu tortni hech narsani hech kim sezmaydi va ataylab qilganim yo'q ha sen yaramasmi hali nima qilding uyimni o'zi uyimni kechagina qurdim yana yani, buzib tashlay iflos chiroyli gaplashaylik mana qu'ydimku tortingni yana sovg'achalaring bormu mana bor ekan shunaqa qilib yana uyni boshqatdan qurib olasan bo'ldi yana ikkita torting yo'qmi umuman olganda sezilmayapti ham hali senmi meni be uyimni yeydigan mana senikini ham yeyman nima ryapsan chiroyli gaplashaylik deb turding-ku, yaramas hammasini yeyman ey qishloqi aqldan ozdingmi be. axir meni uyim tortdan ku nimalar qilyapsan buzma kechagina qurdim men ham qishloqqi sen sabzini yaxshi ko'rarding a hozir senga sabzi olib kelaman faqat uyimni yemay tur qani pishkanlari bormi mana bu yerni kim rasvo qildi bironta o'sgani yo'qmi tezroq topish kerak hozir bu qishloqqi meni uyimni yeb qo'ysa kerak mana bo'ldi bularni ham ekib qo'yamiz mayli bularni ham olaylik bu qishloq och ofatga o'xshayapti o oh, arti seni aihoya topdik qayerlarda yurunding qarzingni qachon berasan yana qanaqa qarz bo'ldi nima shunaqa tez esingdan chiqib qoldimi uch ustak zumradni olgandinku hammamizda ha umi u uh, esimdan chiqqani yo'q qandaysiga shuncha qarz olganim esimdan chiqishi mumkin albatta qaytaraman hammanglarga qaytaraman do'stlar menda hech qanaqa zumrad yo'qku qayerdan zumrad olaman menimcha biz bu boyagi maxluqlarni o'ldirishimizga to'g'ri keladi Elon mask uchun yomg'ir ham boshlanib yubordi xullas gap bitta qaytarsang qaytarding yo'qsa uyingni tortib olamiz qishloqni o'zi uyimni yo'q qilish bilan bemalol shug'ullanyapti hali ham yeyapsanmi bo'ldi to'g'irlayman shu uyingni yeyvurma bilasanmi men bu uyni nechi bor qurdim nima tamam, meni uyimni yeyish mumkin senikidi mumkin emasmi e'tiboring uchun uyimni men ko'proq marta qurdim ha unda yevur boshqatdan qurib olaman do'stlar xullas bizga zumradlar kerak zumradlarni esa ilon mask beradi faqat unga onge... qaysidir oqshom olamidagilarni kallasini olib kelish kerak u kallalarni olish uchun esa menga qishloq yordam beradi qishloqi qishloqi qayerdasan ish bor Ha, buncha uyini bemasan arzon taxtadan qilganmiding xullas qishloqi agar uyimni yeb bo'lgan bo'lsang senga ish bor qanaqa ish yana atagi oqshom olamidagi eng qudratli mahluqlarni yutsak kifoya nimalarni eshitmay qoldim mana mana bunga o'xshagan oddiy mahluqlar 3-4 tasini o'ldirib kallasini ilon maskka bersak bo'ldi xo'sh bundan menga nima foyda hay yaramas qishloqi faqat foydani o'ylaysan a ha nima sen nimalarni o'ylab qilmoqchisan bu ishlarni mayli qishloqi gapni ochig'i foydani teng ikkiga bo'lamiz agar yordam bersang yetmishga o'ttiz yo'qsa joyimdan ham hivirlamayman menga zumradlar unchalik ham kerak emas shuning uchun oltmish foizi senga 40% foizi menga rozimisan ey bu zobilar qayerdan bostirib kelyapti mana bunisini ham o'ldir E nega o'sha maxluqlarni o'zing o'ldirishga bormayapsan yolg'iz hammasi zumradlar seniki bo'lardi shunchaki sen bilan qiziqroq yo'q qishloqqa yonyapsan yonayapsan hozir yordamga boryapman ha mayli o'zing uddalading xo'sh qishloqqa rozi bo'lasanmi yoki yo'qmi rostini ayt xo'sh agar ko'proq qismi menga bo'lsa balki rozi ham bo'lishim mumkin Oh, juda ham yaxshi unda tezroq ishga kirishish kerak qayerda o'zing mahluqlaring? agar uzoqda bo'lsa bormasligim ham mumkin chunki ko'p yurgim kelmayapti yo'q qishloqqa umuman uzoqqa borish kerak emas mana uyingni oldida ozgina chuqur kavlasak keyin yana gulchalar ichib qo'ysak oldiga olmos ham otib yborsa agar o'sha maxluqlarni oldiga borsa bo'ladi Olmos, bechora olmosdi ham aybi bor hech qani qaybi yo'q shunchaki kerakda qara aytgancha mana bu sandiqda nimalar bor bular qayerdan kelib qolganini bilasanmi o'tgan safar hamma narsani qaytarib berishga yubordim-ku. keyin ular menga zumratlarni qaytarib berishmadi ming afsuski lekin buzilgan deganim uchun hammasini yangi narsalarga almashtirib berishdi qayerga yana hojatxonaga Khoş, xo'sh qushloqqa unda portalni qurishni boshlash kerak nega bu yerni yopib qo'yding men qazigandim-ku. Tupordim. yana eski kasaling tutdimi seni qanchalik jirkanch ey nimaga qo'limga oldim nimaga sen o'zi bunaqa g'alati tupurasan uyimni nimalar qilib tashlading Ey, ha mayli xo'sh endi bizga hozir ikkita paqir kerak bo'ladi paqir suvga portalni tezroq qurish kerak sababi bizdan oldin birortasi bu maxluqlarni o'ldirmasligi uchun qishloqqa ham uyimga to'ymadingmi ha to'ymadim hammasini yeyman bir dona ya taxtasi qolmaydi o'zi bu portal qanday qurilardi bir eslab olish kerak menimcha esimda shakilli. bu yoqqa bitta suv quyamiz bu tarafiga ham bitta quyamiz keyin bo'lsa gulchalar ekib chiqish kerak qishloqqa bizga gulchalar kerak bor yig'ib ket tezroq men kimga gapiryapman qishloqi shunaqa turaveramizmi tezroq gulchalarni yig'ish kerak ha mayli sen odam bo'lmaysan o'zim o'sha gulchalarni yig'aman qayerda gulchalar bor ekan Oh, qishloqlar qochib turinglar juda ham muhim ish bor gulcha terish kerak qara bu yerda o'zi nechta bor va sariq gulcha, oq gulcha, ko'k gulcha gulchami yig'amiz mana bu yerga esa ekamiz qishloqqa sen nechta yig'ding 0.5 ta. qancha yarimta gul bi qanday bu ishlarni qilasan o'zi olib kelyapsanmi qani san qishloqi kelyapsanmi tezroq kel bizga gulchalar juda ham kerak boryapman hozir mana olib keldim ekaman hozir hammasini ekib tur men esa olbos olib boraman bittagina olmos o'zi ikkita bor ediku ha mayli biz ko'prog'ini ishlab topamiz xo'sh qishloqqa sen tayyormisan va mayli shu ishni sen qila qol mana shu olbosni pas... suvga tashlash kerak butun boshli olmosni suvga tashlab yuboraymi mana o tashlasaham bo'lar qishloqqa tezlash uni tashlash kerak yoqsa bo'lmaydi olbosni tashla kalla bo'lmasa bo'lmaydi mayli mayli tashlayman oh portal ham ochildi endi u yerga sakrash kerak faqat bundan oldin kerakli narsalarni olib olish kerak qishloqi senga kirka yasab olishni maslahat bergan bo'lardim ha mayli faqat taxtani uyingdan olaman ha qishloqi olsang olaver menda o'zi hech narsa qolmadi qanaqa uy deyapsan o'zi menda faqat qanaqadir iboratchalar qoldi kirka yasa tezroq ha bo'ldi yasayapman chi bu sifatsiz taxtalaringdan yaxshi kirki chiqmasa kerak unda yoqmasa tortdan <laughs> yasa tushundingmi mana bu narsalarni tezroq ol sandiqdan bularsiz pastga sakrab yuborma keyin o'sha yerda bir soniyada o'lib ketsa kerak bu narsalarsiz o'qlarni hammasini olib ol o'zing bilan birontasini qoldirma ko'p joy qilishimiz mumkinbiz bir narsaga tushunmayapman faqat. bu yerda sariq bu yerda sabzirang sariq sabzirang sariq sabzirang qandaydir dahshat bu jodulaga otib bo kerak ha mayli nima deyayotgandim ha o'qlarni olish esingdan chiqmasin qilib bunchaqil o'rgatavermasang narsalaringni ol bo'ldi men ham olaman o'zimnikini endi shunchaki da mana yana shu sariq kiyimlarni kiyib olaman xo'sh va yana terminator mendan qo'rqadigan darajada bo'ldim yoki uchalik emasmi nima deysan qishloqi sen eski qurollaringni oldingmi lekin hammasini men yangisiga almashtirganman qanday eskisini olasan bu g'alati mana hamma narsalarni da kiyib oldim qanday qayerdan bilay har doimgidek ichki kiyim qilib kiyib olgansan endi portalga sakrash kerak qishloqqa birinchi bo'lib sen sakra orqadan men sakrayman tushundingmi Bo'l sakra yoki mayli kel birinchi va bu quroldan senga otib ko'ray bitta o'q qancha ketdi mana buni 100 dan biri tushundingmi men emas sendan ha bunaqa qurollarni sen doim qayerdan olasan a nega menga doim kuchsiz qurollar tushaveradi otaverma menda midigan bor o'lging kelmayaptimi nimaga joyingdan qimirlamayapsan ham raketdan o'taverasan ha mayli endi partalga sakra tezroq ikkinchi qurolimni ham tekshirib qormasimdan no oldin jim bo'l bo'ldi bo'ldi bitta jonim qoldi taslim bar endi partalga sakra tezroq men shunday orqangdan sakrayman sakra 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 bo'l b'lbo' sakra umid huh, qilamanki oborib qaytamiz ho'p iltimos kanalga obuna bo'lib qo'y yaqinda tug'ilgan kunim sendan juda ham zo'r sovg'a bo'lardi obu oh, yerga ham vanihoyat kelib qoldik qishloqi qayerda qoldi qayerda qayerdasan ha qo'rqitib yubording qishloqqi men olamlar aro bishloqda qolib ketdim Bu yerda 50 yil yashadim tfu nima qishloqqa Rostanmi? sen uchun achinyapman hazil albatta atangi 25 besh yo'qolib ketdim xo'sh qishloqqi endi qayerga boramiz g'oyalaring bormi uman olganda buni sendan so'rash kerak chunki sen deb men bu yerga keldim ha lekin men qayerga borishni bilmaymanda bu mahluqlarni qayerdan topish mumkin o oh, to'g'rischa. mayli tirik qolsin tirik qoldi yur qishloqqa bo'lmasam biz boramiz qayerga boramiz topdim biz ana bu yoqdagi uychaga boramiz ko'ryapsanmi O'shaga boramiz yur orqabdan Shu uychada mahluqlar bormi bilmadim bo'lmasa kerak lekin o'sha mahluqlar qayerdaligini ko'rsatadigan biror nima bo'lishi mumkin agar bo'lmasa shu yerda jinniga yo'qsham, yugurib yuraveramizmi bilmadim qishloqqa. undan ko'ra sen ayt qaysi biri kuchliroq teslami yoki miniganmi bittasi chuvolini chaqishga ikkinchisi chivini chaqishga o'xshaydi sendan biror nima so'ragan bei ahmoq mayli bu uychaga kirib ko'raylikcha. alyokim bor o oh, Skeletlar skletlar yaxshigina kuchli ekan oh, qishloqqa. o bu yerda sadiq ham bor ekan sadiqda esa qanaqadir xarita Aydar bizga kerak narsa shu bo'lsa kerak sparnerni ham sindirib yuborayi ha ehtimolga qarshi hammasini yoqaman yonib ket negan yonmayapti yana xitoynikini oldingmidima o'zing xitoynikisan hammasi O'zbekistondagi bu yerda yashirin xonalar ham bo'ladi deb o'ylardim negadir birorta chiqmayapti ha mayli qishloqi meni o'rma bu olov quroling bilan yoqmayapti hamma yo olov bo'ganda. meni qiziqroq bo'lishi uchun olib kelgan kelganmiding mana men bilan qiziqroq bo'lyapti sen undan ko'ra mana bu xaritaga qara bizga kerak hamma narsani ko'rsatib turibdi biz birinchi bo'lib mana bu tarafga boramiz bu yerda katta ilon bor o'shani o'ldirish kerak kelyapsanmi qishloqqa orqamdan men har doim sendan oldinda yuraman bilib qo'y yaqin kelib qoldik qishloqqa mana shu tog'ning orqasida bo'lish kerak kelyapsanmi yur o'sha ilongi ko'rsatib qo'yaylik U unchalik ham kuchli emas bemalol yo'q qilib yuboramiz vo oh, zobiylar zobiylarga o'zi bu olamda nima bora baybar hech qishloqqa aytgancha menga zo'rg'a kelib qoldi mana bu paqirlarga so'z o'ldirib olish kerak keyin water drop qilamiz yoki yana nima derdi ebljmi menimcha suvga ta kalla tashlash deyilardi yana bilmadim suvga kalla tashlash menimcha juda ham uzur eshitilyapti qisqaroq tob o'ylab topish kerak unda atodebyurv daga xola shu yerdamisiz nega hech kim yo'q bu yerda tepada jonini ko'rsatyapti ana o'zi ham kelyapti qani tesladan yeb ko'ro daga men o'ylagandan anchagina kuchsizroq ekan beshni o'qqa ham bormasa kerak qani u menga ko'rinmayapti katta Ka oldingda yugurib yurgan ilonni ko'rmayapsanmi qishloqqa? mana topor bilan ham qoqib yuborsa bo'ladi buni juda ham kuchsiz ekan hattoki jor ham olmayapti. Boya boyagi skeletlar ham hattoki bitta bo'lsa ham jon olgandi Bu qishloqqa ot nega raketalarim ta'sir qilmayapti bu raketalaring faqat menga ta'sir qilsa kerak boya o'ldirding-ku meni endi mana shu iloni o'ldir olmayapsanmi ha mayli bu ilon bilan tezroq tugatish kerak menimcha buni raketaga umii bo'lsa kerak balki zirhli tagachalari himoya qilayotgandir Hadat qanibu nimaga bolta ta'sir qilmayapti qishloqqa meni yoqaverma qanaqa yoqimsizsan o'zingcha paqirni sovb olgandingku o'shani ishlat va nihoyat daga tayyor bo'ldi xo'sh qani bundan qaraqadir qilich tushdimi hech qachon ko'rmagandim dagadan qilich tushganini o'zi dagani birinchi marta ko'rib turibman-ku, lekin internetda ko'rgandim hech qilich tushmasdi qanaqa qilich menga hech narsa ko'rinmayapti mana yerda yotgan qilichlarni ko'rmayapsanmi bular teginib ham olib ham bo'lmayapti qanday rasvolik qishloqi nagani kallasi sendami ha menda beraymi man ol ha tezroq ber beraqol bu bitta kallani o'zi 64 to'rtta zumrad turadi unchalik ham ko'p emasku lekin agar 4-5 beshta boslarni yutsak bizga aynan qarzlarni to'lashga yetadi ha buncha qo'rqinhli bo'lib ketding yana mana bu allamaloyini menga beryapsanmi yo'qot uni o'sh qishloqqa endi mana shunaqa ilonga o'xshab yursam nima deysan oyoq deyman yana qaraqa oyoq ha bo'lmasa mana shuni kiyib yuraveray ko'proq xiboya bo'ladi yana menimcha chiroyliroq ham xo'sh qishloqa endi keyingi bekat mana bu skeletni uyga boramiz mana bu to'g'riga qarab yuramiz qishloqqa orqamdan yur qishloqqa yondirvemasachi ey aqldan rozingmi o'zing yugurib chiqding chiqdingku baxtimizga uchalik ham uzoqda emas ekan qishloqqa mana shu yerga qarab yuraversak chiqadi va nihoyat mana shu daraxtlarni orqasida uni uyi bor adashmasam sen portalga sakrayotganda o'ldirib bir zumda kelamiz deganding aldoqchi aldaganim yo'q mana bir zumda mana tokoi yorsam agar undan ham tez bo'ladi qara bu yerda itlar bor ekan aynan menda bitta suyak bor edi qiziq o'rganarmikan qani yo'q mayli bugun obadsiz kun shekilli yur qishloqqa mana shu yoqda keyingi biz qidirayotgan bos bor qishloqqa yura qol nimalar qilyapsan qishloqqa hamma jon yonib yo, kel yondiraman hammagni vo qishloqqa ba'zida kallang ishlab qoladi bizga suyak hali kerak bo'lishi mumkin qani suyak tushdimi yo'q menga afsus tushmadi qishloqi bu zombilarni o'ldirsang bular tugamaydi baribir ichkariga tezroq kirish kerak sen yo'lni och men orqangdank qani kiraylikchi nima bor ekan va nimaga ki hech kim yo'q men o'ylagandim hozir bizga bir to'da mahluqlar hujum qilib hammamizni o'ldirib tashlab bombalar otib kitoblar ham hujum qiladi deb o'ylay boshlagandim lekin negadir hech narsa yo'q qishloqqa nimaga kirolmayapsan suv qo'yib yubordim ololmayapman endi yordam berib berybor mana qishloqqa endi suvsiz qoldingku ha mayli zombi hech bo'lmasa bittagina zombi bo'lsa ham hujum qilyapti ana endi ikkita endi ko'payishni işte boshlashdi juda ham ko'payishni işte boshlashdi qishloqqa tezroq tepaga chiqish kerak shekilli ularni ham yondiraman sen tepaga chiqib ket nega vohiba qilasan orqamdan sekin sekin chiqaver faqat yo'lda teshiklar bo'lishi mumkin ehtiyot bo'l pastga tushib ketma yana mana zombilarni qaranglar men endi mana shu teslani ishlataman menga ko'proq yoqyapti birdaniga uch to'rttasini o'ldirib tashlayapti spamnerni esa sindiramiz tepaga chiqyapman chiqyapman bularni o'zing hal qil men u yoqda hal qiib turaman yugur qshunaqa yugurdek yugurdek faqat teshikka tushib ketma menimcha o'lsang kerak o'zing teshikdan tushib ketib botga o'xshab o'lasan bu yana bola bo'ldi ha mayli tepaga chiqamiz qishloqqa mana biz yetib keldik hozir o'ldiramiz tez chiq chiqroq e tufu nima bola deyapman bunga o'qlar o'tmaskan bundachi yo'q bu o'ldirib tashlayapti qishloqqa menimcha biz uni zaif joyini topdik u elektrdan juda ham bu buboslarni hammasi naqadar kuchsiz bo'lmasa bo'lmasaya ha shunaqa desa ham bo'ladi qishloqi kuchsizmish yana o'lib qoldingku meni sen o'ldirding yaramas yo'qsa o'lmasdi qaytib keldingmi xo'sh endi qara mega undan nimalar tushdi mana bunaqa narsa tushdi qara zombilarni chaqirsa bilar ekan. mana yana bitta zombi qiziq senga hujum qilisharmikan yo'q negadir hujum qilishmayapti mana mana ikkita qo'yib qo'yaman oldiga endi hech qayerqa quvurilolmaysan tushundingmi romkangdan chiqib ketma tushundingmi zombilaringni ham seni ham qo'shib yo'q qilaman Qishloqqa ko'p serar ko'lib yuboryapsan ya, shekilli buni qara hamma joyim to'lib ketdi qasrdagi har bitta narsadan bittadan olib chiqdim прям yoqtirmayman shunaqa bo'lgandida e bu muhimi bizda yana bitta kalla bor bu skiletni kallasi vo menga yarashdi yarashdimi qishloqi olmaga qurt tushgandek sendan bir narsa so'ramasin ekanda to'g'ri javob bera berolmaysan bir nimaga mayli endi men shunaqa ka bo'lib yuraman bo'lmasam qani bu tashqardan qanday ko'rinarkan undan ham qo'rqinchli bo'lsa kerak v qanday qo'rqinchliman ayniqsa mana bu qurolni olib olsam g'irt orqamdagi rasmga o'xshab qoldim qaranglar bir xil buni qaranglar qanday qanaqa qo'rqinchlimane qishloqqi <skrisa> <laughs> senisha qanaqa <skrisa> aytdim ku olmaga qurt tushgandek deb sabzini ikkinchi qo'lga olib olsang juda ham qulay bo'ladi yo' bunaqasiga xaritada juda ham kichkina ko'rinarkan yaxshisi bunaqa qilmayman sabzini mana shu xaritani oldiga olib olaman o endi kattagina <skrisa> keyingi bekatimiz qayer xo'sh taxminan mana bu tarafga <srisa> qarab to'g'riga qarab yuramiz qishloqqa orqamdank do'stlar nima deb o'ylaysiz vaterdrop qila olamanmi bir ikki uch sakradik men hammasini uddalayman qara qara qani qara ko'rdinglarmi pro master de Master, hammasi menman qani xaritaga qaraylikchi shu yoqqa qarab yurish kerakmi to'g'ri shu yoqqa qarab nima, nima endi bu qanaqadir do'ngilik shuni ko'rsatdimi xarita lekin bu yerda nima bor o'zi nimaga buni xaritada ko'rsatib qo'yishgan balki pastga kovlash kerak mayli unda teparoqga chiqib pastga qarab kovlaymiz shunda birnimani topsak kerak bekorga xaritada ko'rsatmaydi-ku bu yerni to'g'rimi qani tushamiz va nima bor bu yerda hech narsa chiqmasa juda ham alam qilardi zombi Zombi nima bor man sanga nimaga tegmayapti bu ham tegmayapti a qishloqqa qayerdan kelib qolding qo'rqitib yubording qo'rqinchli odammanda o'zi ha mayli deyarli o'ldim qishloqqa yana o'lib qoldingmi aytdimku sen mendan kuchsizroqsan deb sen ikkinchi marta to'layapsan men haliham o'lganim yo'q bular bu yerda spamerlar bor ekan menimcha faqat mana shu narsaga ko'rsatishgan edi menimcha bu yerda bizga kerak narsalar bo'lmasa kerak qishloqi ha yo'l boshlovchi sen sen adashgansan tentak ko'rish kerak edi internetdan qayerga borish to'g'riligini qishloqi internetdan ko'rsang qiziqib qoladi bai bular meni yoqib yuboryapti qanday yaxshiam o'zim bilan suv bor bular e e ham senga o'xshab olov purkar ekan qishloqqa qaytib keldikmi bir zumda bular olov purkan olsa men ham olov purkan olaman o'l hammang sekinroq ber qolay yondirib yuborasanu hozir o'zing yo'limga chiqib olib menga gidmni qilma yo'limga chiqmaydi. ha mayli qishloqqa tepaga qaytib chiqamiz shekilli qani shu yerdan chiqish kerakmidi qishloi hozir sal qolsa o'ldirardi, bittagina jonib qoldi axir tan olaman qishloqqa bu men o'ylagandan ancha qiyinroq bo'ldi bu mahluqlar juda ham juda ham kuchli ekan Qishloqqa bu tepalikdan bir chiqmaydi shekilli menimcha boshqa yoqqa boramiz to'g'riga qarab yuramiz botqoqqa o'sha yerda menimcha boshqasini topishimiz mumkin sen bu yerda yo'l boshlovchisan qayeqqa desang o'sha yoqqa boramizda xo'sh men mana bu yerdan keldim xaritada esa bu yoqqa qarash ko'rsatilgan mana shu tarafga qarab chiqsa kerak mana shu narsami shu narsaga ko'rsatdimi meni xarita yoki yana yonroqqa yurish kerakmikan ha ah, mana bu yerda bir nima bor shekilli qishloqi sen ham kel o oh, menimcha topdim keyingi bosni xo'sh qishloqi endi pastga tushamiz qani orqamdan yur e, bu yana kim sen yana kim bo'lding yaramascha qayerdan kelib qolding sen buni taniysanmi qishloqi seni do'stingmidi seni oldingga boryaptiku seni do'sting bo'lsa kerakda undan qanaqadir kitob tushdi o'qib ko'raychi ingliz tili darsiga kirish kerak edi ha qishloqqa unda bu kitobniga tupuramiz va pastga tushishda davom etamiz sen ham chiq keyin mana bu pastga sakrashimiz kerak Water drop qilamiz tushundingmi kitobda esa sen o'qishing mumkin ingliz tilini bilasanmi o'zi ingliz tilida 506 yuz o'qiganman hozir paydo bo'lgan narsalar nima edi qishloqqa senga ham ko'rindimi yo'q ko'zimga hech narsa ko'ringani yo'q seni toing ketyapti shekilli o'zingni toming ketyapti qara qishloqqi bu bloklarni sindirib bo'lmas ekan sindirib bo'ladiku lekin bunga juda ham ko'p vaqt ketadi kel mayli tavakkal qilmasdan mana shu suv bilan tushib qo'ya qolamiz buncha bu yer qorong'u bo'lmasa ham hech narsa ko'rinmayapti umuman buni hoziroq to'g'irlash kerak ana bo'larkanku qishloqqi sen ham pastga tushib bo'ldingmi meni o'ylashimcha bu yer labirint bo'lsa kerak mana bunaqa minotavrlar ham bor ekan Mina minotavr deyilarmidi o'zi agar adashayotgan bo'lsam izohlarni to'g'risini yozib qoldiringlar iltimos do'stlar yo'q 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 sen adashyapsan bular minotavr emas dinozavr qishloqqa sen matematikaga qo'shib tarixni ham biologiyani ham beshga o'qigansan shekilli a mana bular senicha dinozavrmi qaerda bular dinozavrga o'xshaydi dinozavrlar nechi oyoqda yurishgan menga ayt ikki oyoqdad dinozavrlarni shoxi bo'lganmi ha bir xillarida bo'lgan endi oxirgi savolimga javob berchi ularni ko'zi nechta bo'lgan albatta ikkita da qishloqi bo'ldi bularni dinozavrdan nima farqi bor ikkita ko'zi ikkita oyog'i shoxlari ham bor bular aniq dinozavr mayli qishloqi sen yaxshi bunga qara bu yerda sandiq topdim hech balosi yo'q ekan bu tuzoq tuzoqmi tentak qoch voy yaramaslar shu yerga ham bomba qo'yishadimi ha mayli o'lmadik-ku, yo'lna davom etamiz qishloqi bu labirintdan chiqish bo'lish kerak va nihoyat menimcha mana, mana shu chiqish bo'lsa kerak to'g'rirog'i chiqish emas tushish pastga tushishimiz kerak qishloqqa kelyapsanmi orqamdan xo'sh endi drop qilamiz mana unchalik ham o'xshamadiku bo'laveradi mana bunaqa suv quyib qo'ysanglar agar mana shu minataverlar umuman oldingizga kelolmas ekan zo'r liyfxak yoki maynhak sizga qaysi biri qulay bo'lsa o'shanisini tanlang bularni o'ldirib tashlash unchalik ham qiyin emas ekan qishloqqa meni yoqaverma nega o'zing qurolni ishlatayotganimda yo'limga chiqib olasan olasanda keyin yig'laysan qachon men yo'lingga chiqibman undan ko'ra bu yerga kel yana bitta sandiq bor ekan nima deb o'ylaysan bunda ham tuzoq bormikan o oltin olma oldik va portlaydimi seningcha ha portladi sen bu yerdagi hamma tuzoqlarni ishlatib chiqyapsan shekilli arti bu yerga kel menimcha men oxirgi joyni topdim bosni qani ko'raylikchi shu yermikan ha shu yer bo'lsa kerak mana shu yerda qizil sigir bo'lish kerak edi adashmasam yo'q sen emas qizil ranglisi o payda bo'ldi qishloqqa o'ldiryapman o'ldiryapman bu ham unchalik kuchli bo'lmasa kerak o tayyor aytyapmanku bu qurollar bilan bu boslar hech narsa emas qani bundan nima tushdi ekan sho'rva yana bitta sho'rva va yana sho'rva g'irt sho'rva bozor ekan o oh, kallasi ham bor hech bo'lmasa sen ham bitta sho'rva ol bu yerda sho'rva zo'r bo'lib yotibdi bitta yeb ko'raychi mana sho'rvadan qanaqa ekan ta'mi sho'rvani tamini o'n ballik sistemada baholaymiz xo'sh yeb ko'raylikchi va tami o'rtacha yashasa bo'ladi sigirga aylanib qolmasam bo'ldi yo'q sigirga aylandim arti qara bu bolacha yana keldi to'g'rog'i bolacha emas gurobcha qishloqqa endi chiqishni topish kerak voy qana xona bu tepaga chiqamiz endi to'xtanglar Tökt bu narsa hozir qishloqi mana bu yerda bag bo'libdi tepaga yo'l o'z öz o'zidan paydo bo'lib qolgan baxtimizga o'zi ham meni bloklarim yo'qku sen tushasanmi yo'q tayoqcha tushdi mana shu bilan qandaydir qilib chiqib ketamiz endi qani ta tagda turibmanmi tepaga chiqamiz va yana sindiramiz h <laughs> yaramaslarga o'xshab o'yindagi xatolik bilan chiqib oldik g'romlik bo'lsa ham lekin chiqdik va nihoyat men ham chiqdim ey endi keyingi bekat qayer qishloqi keyingi bekat mana bu olovli o'rmon mana shu yerda biz oxirgi kallani topamiz shu bilan yetadi e arti meni shuncha aldab mana shu yergacha olib keldinga bir zumda borib o'ldirib qaytib kelamiz deganding yuz yildan beri shu yerda daydeb yuribmiz qishloqi xavotir olma nima deding eshitmay qoldim yo'q yo'q muhim emas senga aytganim yo'q bubos o'zi qayerda qoldi qaysi go'rga berkinib olgan bu katta bi nima gidrami bunchalik bahaybat bo'lmasa g'iayimen buyerdaman qayerga o'tyapti qishloqqa keldingmi hujumga ayt Ba, raketalardan ye Bazami, mazzami mazza qilyapsanmi men o'rtadagi kallasiga ot birinchi o'shanisini hal qilamiz o tesla ko'proq joy olarkan o'rtadagi kallas ketdi yana ikkita qoldi Bos, bos. otyapmanku qishloqi sen ham ot qishloqqi bur yana bitta kallasi o'sib chiqdi ko'ziga ko'rinyaptimi yoki bular kallasi yana 3 ta bo'lib qoldimi o'zing gidro deb aytdingku ana to'rtinchisi ham chiqdi shu sanga kerakmi? otaver qishloqi bu baribir o'lishi kerak meni raketalarim negadir bu boslarga umuman jon olmasgan qishloqqa buni kallasi beshta bo'lib ketdi o seniki ham jon olishni boshladi ot ot beri ham otaman va tayyor o'ldi yaramas unchalik ham qiyin bo'lmadi rostini aytsam ha qishloqqa nimasini aytasan bunaq qurol yaroq bilan hech qaysi bosni yengish qiyin bo'lmaydi bundan ham g'alati qilich tushdi kimdir menga tushuntirib bera oladimi shu qilich qayerdan paydo bo'layotganini men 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 tushuntirib bera olaman senda gallyutsinatsiya bo'lyapti seni ko'zingga ko'rinyapti qishloqi bunaqa aqlli gaplarni qayerdan bilasan qishloqi senda gidraniki yo'g'i, nagani kallasi bormi bormiedi o'shani berib bero menga ushla do'stlar nima deb o'ylaysiz qaysi bosni kallasi chiroyliroq izohlarni yozib qoldiring menga qolsa eng chiroylisi mana bu skletniki bo'ldi sengachi qishloqi menga esa mana shu gidra yoqdi meni boyatdan beri kim yurib yotibdi voy gijigintoy nimaga o'zi mani orqamdan kelyapsan uch to'rtta o'qqa bormaysan kelishingni o'ylayman qishloqqi sen nimaga o'zi yonib turibsan boyadan beri qayerdan bilay? endi uyga qaytish kerak qishloqqi kallamga zo'r zo'rg'a kelib qoldi mana shu kallalarni hammasini sen ham kiyib ko'r yo'q yerga qo'yma kiyib ko'r deyapman bu gapga Bo'l, ber hammasini kiyib ko'raman arti bir fakt aytaymi bu kallalar kiyilmaydi taqiladi Bu e nima farqi bor <laughs> mana bularni ham ol bularni ham kiyib ko'r har biri senda qanday turishini ko'rmoqchiman qani bo'l sigirniki xuddi o'zingga o'xshab qoldi hech qanday o'zgarish bo'lmadi bu gaping bilan meni sigir demoqchi bo'ldingmi yaramemas menga mana bu ajdarnii yoqdi to'g'risini aytsam menimcha ham qishloqqa boshqalarni ham kiyib ko'r <laughs> qishloqqa rostini aytsam seni bu kattakon burningni deb ajdarni boshlaridan boshqalari xunuk ko'rinyapti <laughs> senga ham shunaqa rasod urgandi lekin aytganim yo'q yaxshi odam emas ekansan hazil qilgu qishloqi nimaga xafa bo'lasan Voy, bular namuncha kuchli qishloqqa qishloqqa yana o'ldim portalni oldida sen yaramaslar, nega meni o'ldiraverasilar qishloqa allaqachon portalga sakradingmi deyman ha mayli men ham sakrayman yana oshyapti qoch qoch va nihoyat uyga qaytdim qishloqi sen qayerdasan nimaga yertaga tagiga berkinib olding e sen u maxluqlarni ko'rsang endi nima kiyib olganingdan farqi yo'q o'ldirib tashlashadi qishloqqi endi bu portalni buzib tashlash kerak buni shunday qoldirib bo'lmaydi Bo'yaga maxluqlar bu olamga o'tsa bormi men allaqachon shu bilan shug'ullanyapman qoch arti qoch va bu, bu oddiy portalchang meni shunday oqimga chidadimi hattoki minigan ham yordam bermayapti seni oloving ham juda ham qudratli ekan seni hattoki eng qudratli quroling ham yordam bera olmadi bilmadim endi buni qanday sindiramiz qishloqqa. arti meni kuchim qanchalik ko'pligini bilasanmi sen yaramas portal ko'rdingmi Arti, bir baqirsa bu portaling sinib ketdi arti menga qarshi chiqish sengayam emas ushla mana buni voy yaramas qishloqim, meni nimaga o'ldirasan men senga nima yomon ish qilgandim a qani sen bu yoqqa kelchi ha undan oldin kallalarni bir marta mana shu yerga qo'yaychi qanday ko'rinar ko'rinarkan tashqaridan vo to'rtta kalla bir bo'ldi birgalikda zo'r bo'ldi Qishloqqa qayerdasan mabalo qilyapsanmi uyerda xo'sh endi bu kallalarni hammasini sotib kelish kerak ilon endi oldiga qanday boraman mayli shaharga boraychi tanishlarim yordam beradi Zumratlarni birotasini yo'qotma bu ilon yaramas bir dona ham zumrat ko'p bergani yo'q shuncha savdolashdan foydasi yo'q ha shu ham menga yetadi maylar qishloqlar sizlardan 3 stak zumrad qarzim bormidi ushlanglar qolgani esa men bilan qishloqiga qishloqi kelishganimizdek 50 ga 50. nima deding ga 50. men sen bilan shunaqa kelishganmidim yaramas vaaa tur biz ga 40, 40 kelishgandik ma ma ushla men hasis emasman qanaqa ka, hasizlik sen berishing kerak bo'lgan narsani beryapsan tushundingmi bor yo'qola